Rasman Marcelo Olympiakos klubu bilan shartnomasini bekor qildi. Barcelona klubi ustozi Xavi shunday fikrlarini bildirib o'tdi. Barcelona Manchester City singari Yevropadagi hujumkor jamoalardan biridir. Nima sababdan meni himoyaviy murabbiy deyishlarini tushunmayman deb yakunladi fikrini. Osiyo Chempionlar Ligasi nemis o'rtoq uchrashuvida Arab ligasining Al-Shabab hamda O'zbekistonning Nasaf futbolchilari o'rtasida bahs uchrashuv bo'lib o'tadi. Bu uchrashuvni Yordaniyaning hakamlar brigadasi bo'lib o'tadi. Bu uchrashuv bugun 23:00 da UzReport kanalida tomosha qilishingiz mumkin. Nasaf ustozi ro'zi qo'l berdi. Osiyo Chempionlar Ligasining nimchorak finalida Al-Shabab Nasaf o'rtasidagi matbuot anjumanida quyi fikrlarini aytib o'tdi. Bu o'yinni biz uzoq kutdik va uzoq tayyorgarlik ko'rdik. Bu bosqichda oson raqamning o'zi yo'q. Asosiysi esa kayfiyatimiz yaxshi. Bu o'yin Osiyo Chempionlar Ligasi 8-uchrashuvimiz bo'ladi. Birorta ham uchrashuvda biz oson g'alabani qo'lga kirita olmadik.